Qadrli tinglovchilar, o'quvchilar, keyingi darsimizga xush kelibsiz. Xo'p, ushbu darsimizda biz o'tgan safar loyihalashtirgan o'sha video ko'rish dasturimizni davom ettiramiz. Demak, men yangi loyiha ochib olaman. Yangi loyiha boshlayman. Loyiha nomini video portal deb nomlayman, ya'ni video portal. Xo'p, demak, birinchi qiladigan narsam bu video portal uchun logotip chizish. Frame tushirib olaman. Kattaligini 1024 ga 1024 deb chizaman. Xo'p, demak, buni logo deb qolamiz. Logo. Eslatib o'taman. Logo bu ma'lum bir brendning o'zini ko'rsatadigan nomi. Mana shu brend nomi va ko'rinishi orqali bizneslar mashhurlikka erishadi. Masalan, Coca-Cola yoki Code Flow akademiyasi. Xo'p, ana endi bu yerda dastur nomini yozay. Misol uchun Videx. Hozirgina keldi xayolimga. Ya'ni biz video ko'ramiz va bu yerda Videx nomli dasturda men videolarni ko'rishim mumkin bo'ladi. Ana endi bu font juda ham xunuk, ya'ni yozuv turi hozir Videx uchun umuman tushmaydi. Demak, qayerda men yozuv turlarini o'rganishim mumkin? fonts.google.com ga kiraman. Mana ko'rib turibsizlar, fonts.google.com ga kirib, bu yerdan juda ham ko'p fontlarni topishim mumkin bo'ladi, ya'ni yozuv turlarini. Bu yerdan Videx deb yozaman. Va ko'rib turibsiz, turli ko'rinishdagi yozuv turlarini ko'rishim mumkin. Xo'p, men qidirib olaman. Menga mana bunisi yoqdi. Ya'ni Play Fair Display. Figmani o'zidan qidirib ko'ramiz. Play Fair Display. Xo'p, Ctrl I ni bosaman. Mana ko'rib turibsizlar, men xohlagan ko'rinish keldi va Italic Black ni bosaman, qalinlashtirib olaman va yozuv kattaligini 180 ga kattalashtiraman. Xo'p, asosan orqa fonni qora va altdagi yozuvni esa qizil bo'lishini xohlayman. Yo'q, qizil emas, balkim oq bo'la qolsin. Orqa fon juda qop-qora emas. Sal boshqacharoq rangda. Ko'kka tortadigan boshqacharoq rangda. Xo'p, nima uchun faqat yozuvdan foydalandim? Birinchidan, logotipdan foydalanib, logotip chizayotganingizda faqat yozuv, bu sizni brendingizning nomini odamlar yodlab qolishi uchun juda ham qulay uslub hisoblanadi. Va siz shoshib turganingizda, ya'ni menga o'xshash mana shunday darslarni yozayotganingizda logotipga ko'p vaqt sarflash menimcha unchalik to'g'ri emas. Demak, logotip sizni o'zingizni kreativligingizga bog'liq. Men esa mana shu logotipni hozircha qoldiraman. Xo'p, rangni ham sal boshqacharoq qilsam ekan, baribir. Aha, liner qilamiz va bir tomonini rangini to'q qora qilamiz va bir tomonini rangini ochlashtiramiz va bir tomoniga tortamiz rangni. Xo'p, ko'rib turibsizlar, sal boshqacharoq rang, boshqacharoq ko'rinish va 200 ga o'tkazsak ham bo'laveradi. Va bu yoqdan biz boshqa fontlarni ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, mana bu holatini Lobster. Juda ham zo'r font, ishlatish kerak buni ham. Misol uchun Lobster. Kimdirga bu yoqishi mumkin, kimdirga bu. Misol uchun yana bir tur bor. Bu PA bilan boshlanardi. Pacifico. Bu holatdagi ham bor. Asosan dribble mana shunda qilingan. Misol uchun dribble. Ko'rib turibsizlar? Dribble mana shu fontda yozilgan. Biz Videx deymiz. Videx. Xo'p. Demak, mana bu menga ko'proq yoqdi bulardan ko'ra.
olib qolaman va ushbu darsimizda aynan video platformamiz uchun logotipni chizib oldik. Keyingi darsimizda kirish qismini, ya'ni o'sha video platforma Android va iOS dasturining kirish qismini yasab olamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha aziz do'stlar.